Yaxşı məktəb deyəndə göz aldığınızda qanday məktəb paydo bo'ladi? O'quvchilari fan olimpiadalarining g'olibi bo'ladigan, bitiruvchilarning katta qismi esa oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kiradigan, o'qituvchilari esa oliy toifali bo'lgan va zamonaviy texnikalar bilan jihozlangan maktabmi? Agar bular yaxshi maktabga xos xususiyatlar bo'lsa, ba'zi maktablar bunday natijalarga qanday erishadilar? Keling, Toshkent shahridagi 300-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabiga borib, mazkur savollarimizga javob topamiz. Maktab binosi ekranda ko'rinishi bilanoq bizning maktab ham shunday zamonaviy bo'lganda edi. Biz ham namunaviy maktablar qatorida bo'lar edik deyishingiz tabiiy. Biroq 300-maktab 2022-yilgacha 1989-yilda qurilgan eski binoda faoliyat yuritib kelayotgan edi va bu yutuqlarning katta qismiga o'sha eski binoda erishgan. Bundan ko'rinib turibdiki, maktab yutuqlaridagi asosiy omil bu yerda ta'lim sifatining yuqoriligi. Maktabda har bir o'quvchining iqtidorini yuzaga chiqarishga, ularda yoshlikdanoq tadqiqotchilik ko'nikmalarini shakllantirishga, ijod qilishlari uchun ruhlantirishga alohida e'tibor qaratiladi. 2005-yilda maktab qoshida iqtidorli o'quvchilarning intellektual salohiyatini muntazam ravishda aniqlab borish, ularni maqsadli tayyorlash maqsadida maktab kichik akademiyasi tashkil etilgan. Bu akademiya iqtidorli o'quvchilar bilan ishlash, ijodiy izlanuvchilar bilan ishlash, ilmiy tadqiqotchilar bilan ishlash, madaniyat, sport, yosh ixtirochilar va dasturchilar bilan ishlash kabi 5 ta asosiy yo'nalishda faoliyat olib boradi. Nechini tanlaymiz? Shuningdek, maktab kichik akademiyasida 11 nafar salohiyatli pedagoglardan iborat kengash tashkil qilingan bo'lib, o'quvchilar o'zlarining ijod namunalari, tadqiqot va ixtirolarini kichik akademiya kengashi oldida himoya ham qilib beradilar. Maktab kichik akademiyasining yosh ijodiy izlanuvchilar va ilmiy tadqiqotchilari dasturchi loyihachilari tomonidan har o'quv yilining aprel-mart oylarida kichik ilmiy ish, ijodiy ish hamda dastur loyihalari himoya qilinadi. Kichik akademiyaning o'z jurnali va gazetasi bor. Unda salohiyatli pedagoglar yetakchiligida yosh muhbirlar faoliyat yuritadilar. Ular iqtidorli o'quvchilar erishgan yutuqlar, maktab kichik akademiyasining faoliyatidan lavhalarni muntazam ravishda yoritib boradi. Akademiya yosh a'zolari robototexnika, dasturiy injiniering hamda virtual loyihalash kabi zamonaviy sohalar bilan ham shug'ullanishadi. Hatto maktab kichik akademiyasining yosh multiplikatorlari o'zlarining multfilmlarini ham yaratishdi. 6,5 mingdan ortiq o'quvchi tahsil oladigan ushbu maktabda 266 ta tajribali o'qituvchilar dars o'tishadi. Ushbu o'qituvchilarning barchasi o'z yo'nalishining oldi mutaxassislari bo'lib, ularning o'z ustida ishlashlari doimiy ravishda maktab rahbariyati tomonidan nazorat qilib boriladi.